Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biz jamoamiz bilan bir 50 ga yaqin mehrga muhtoj, ko'ngli yarim, qalbi o'ksik, kerak bo'lsa bularni ichida bir qanchalarini uylari yo'q oilalarda nimaga taklif qildik? Chiroyli bo'lib bir mehmondorchilik qilib, to'g'risi turli xil taomlanamiz, ha, turli xil mehmondorchiliklarga boramiz. Bularni ham kimdir mehmon qilish kerak-ku, bularni ham kimdir xursand qilish kerak-ku. Albatta bu xursandchiliklarga, bularni mehmondorchiligiga siz ko'rib turgan azizlar inshaalloh sababsizlar. Allohning izni ila jamoamiz bilan biz xudo xohlasa xolis xizmat qilamiz. Kirsakda bir ajoyib joy ochilibdi Kirgilida, дворец da. Hop, Do'stlik uyini yonida ochilgan. Biz baqa taklif qilishimizdan ham maqsad qassoblari ham shu o'zlaridan ekan. Haloli pok, hamma narsalar bir hali xotirjam bir taomlansa bo'ladigan. Endi halol pok deganda boshqa joyda biz hali haromga chiqarib qo'yayotganimiz yo'q. Go'shtlari ham hozir o'zlari so'yib, hamma narsa ishonchli bo'lganligi uchun biz bu joyda tanladik. Juda ko'p joylarda bunaqa onalarni, bolalarni mehmon qilganmiz. Hozirda yangi ochilgani uchun bir ajoyib bir atmosfera deydimi, shunaqa chiroyli ekan. Bolalar ham shunaqa joyda bir ovqatlanib, bir mazza qilib o'ynasin. Aslida shular haqli. Shuning uchun biz jamoamiz bilan shu joyni tanladik. Ketdik, kirsakda bularni tezroq mehmon qilib, bir xursandchiliklarga inshaalloh sabab bo'lsak. Kuzatib turinglar, xizmatlar davom etamiz. Ketdik. Shunaqa chiroyli joylarga olib kelganingga tan joylar O'g'lingizmiz-ku? sog' bo'lsin, aylanib Qani ketgan. kel o'yla. Bismillah. Voy mashalloh. Buni qaranglar. Voy mashalloh. Joylarni qaranglar do'stlar. Qani? Qo'llarni yuvaveramiz. Ha, bolajonlar. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Opa, kelyapsizlarmi? Do'stlar, shunaqa chiroyli tayyorgarlik bo'ldiki, haqlik haqiqiy mehmonlar shu bolajonlar. Hozir bir narsa ko'rsataman. Kechi, kechi, baqa kechi, baqa kechi. Oh, oh, oh. Qalaysan? Yaxshi. Buni tanimagan odam bo'lmasa kerak, ha? Mashalloh. Keyin tushuntirib beraman. Bolajonlar o'rnashib oldikmi? Yoqimli ishtaha, bemalol uyatmasdan taomlanaveramiz, ha? Xo'pmi? Sog' bo'linglar, qani? Yoqimli ishtaha. Bismillah. Ana, nonlar ham kelishni boshladi. Hoji aka, bir bolajonlardan so'rasak, qanaqa shashlik yeyishadi, ha? Bo'laveradi. Bularni o'sha ko'nglidagi narsalarni olib bersak, bugun shularni mehmon qilsak, qanday bo'lsaki xursandchiliklarga sabab bo'lsak, a? Ha? Ketdik, bitta so'raylik, qani nima? Bolajonlar, qanaqa shashlik aytaylik? Kim qanaqa shashlik yeydi? Bugun faqat shashlikxo'rlik qilamiz. Uyatishi yo'q. Nechtadan bo'lsa aytamiz. Aytinglar. Hani hammasi odobli bolalar jim turishibdi. Nechta mana? E to'xta, nimadan boshlashimiz kerak? Qani hozir. Serkbay. Ha, ana, ana shundan nechta shashlik? Ayt. 3. 3 ekan. 3 ta ekan. Hozirchalik 3 ta. Xo'p. Qanaqa shashlik? Qiyma shashlikmi yo kuskavoy shashlikmizmi? Qiyma shashliksizmi, kuskavoysizmi? Qiymami? Bo'ldi, bu bola ham qiyma ekan. Qiymami? Qiymami hammaga? Bo'ldi. Bularga hammaga qiyma ekan. Sizlarga ham qiyma aytaveramizmi, hojona? Ha? Bo'ldi. Sizlarga qanaqa shashlik aytamiz? Olibjon, qanaqa shashliksan bolam? Ha? Qiymami? Bo'ldi. Qiyma shashlik. Xo'p. So, o'sha demak, deyarli hammaga sizlarga ham qiyma yeverasizlarmi? Bo'ldi. Olibjon, yaxshi o'tiribsanmi? Mana xotirjam o'tirib olgin. Menga qara. Shashlik qachon yeding? To'g'risini ayt. Qancha bo'ldi yeganingga? Kim olib bergan? Qachon olib berishuvdi? Hı? Bilmaysanmi? Qachon yeganingni bilmadingmi shashlik? Ha? Ay, mashalloh. Yig'lamay opa. Bu Olibjon mani o'g'lim ha bu, ha? Mani o'g'lim bu Olibjon. Ko'rsatma. А я захочу сказать. Чуть-чуть там Shunaqa to'rtta bo'ladi. Souslar, yana choy bor, biron narsa. Do'stlar, ozgina bo'lsa ham bolalar yolg'izligini unutsa, ichi xursandchiligiga sabab bo'laylik deb bugun jamoamiz bilan bu bolajonlarni mehmonga olib kelganmiz. Ozgina bo'lsa-da otasizligini unutsa. Narsalarimiz ortib yotibdi bolajonlar, shunaqa xursand, mazza qilib o'ynab, taomlanib xursand bo'lishyapti. Shu borada bir narsani aytaman. Ularning xursandchiligiga kim nima hissa qo'shgan bo'lsa, Alloh taolo dunyo va oxiratda xursand qilib qo'ysin. Mazalilar, mazza qilishlarni qaranglar. Saidkamol necha yoshda edi? 4ga kiradi. 4ga kiradi. Saidkamol, to'ying bo'lganmi? Bo'lgan. Ha? Bo'lmagan. To'yi bo'lmagan. San unaqa to'ying bo'lmaganmi? Yo'q. Bo'lmagan. Yo'q. Onam yonida to'y bo'lgan. Qanaqa to'y bo'lgan? Oddiy to'y. Oddiy to'y? Tog'asinikiga, tog'asini to'yiga borgan. Ha, to'yga borganmisan? Ha, o'zing to'ying bo'lmaganmi? Yo'q. Yo'q. Bo'lmagan ekan. Xo'p, endi bo'lmasa biz Saidkamolni to'yini qilib bersak. Ha, ko'rganlaringizdek, ha, bu oilani o'zlaringizga havola qilganmiz. Xudo xolasa, Saidkamolni biz menga qaragin. To'yini zo'r qilib qilaylikmi? Velosipedlar olib beraylikmi to'yingda? Ha? Bo'ldi, qani bitta obunachilarimizga yuzlanamiz. Nima deysizlar, shu bolajonlarimizdan bir qanchalari bor. Shunaqa to'ylari bo'lmagan. Shularni bir xursandchiliklariga sabab bo'lamizmi inshaalloh? Biz kutib qolamiz kommentariyada fikrlaringiz. Biz bo'lmasa bu bolajon to'yini qilib beramiz. Xudo uylar bersin iloyim. Hech yo'q bir shu jichcha bo'lsa ham xursandchiligiga sabab bo'laylik. Biz ehsonni ertaga qilamiz, keyinroq qilamiz deb o'ylab qolamiz. U keyinroq qilishga biz nasib qiladimi, qilmaydimi? Shuning uchun imkoniyat borida foydalanaylik. Biz kelishdik-a, Saidkamolni Xudo xolasa to'yini qilamiz. Faqat obunachilarimiz kommentariyada bitta fikrlaringizni kutamiz. Xo'p. Ketamizmi bolajonlar? Ha? Baqa kelinglarchi. Kelinglarchi. Kelinglar. Bular qaranglar shirindan shirin qizaloqlarim, ha? Shirindan shirin bolajonlarim. Hammasi mani bolalarim shular, ha? Yana bunaqalardan bir nechta bor hozir. Qalay bo'ldi hozir? Yaxshi bo'ldimi? Ha? Maza qilib o'ynadingmi? Vah, mana unisini qaranglar. Shirinligini qaranglar. Ey onam, menga qarang. Qalay bo'ldi, zo'rmi? Ha? O'ynadingmi maza qilib? Ha? Ey, baqa kechi. Ke. Ke. Orifjon ke sana. Ke bola Orifjon, birga turamiz. Mana Orifjon, qalay bo'ldi? Yaxshi bo'ldimi? Shashliklar yedingmi? Ha? Nechta shashlik yeding? Ikkitami? Qorning to'ydimi? Qani urib ko'ramiz, pishdimikan? Uf, pishibdi. To'yibdi qorin, Bu juda katta narsa, qarang. Shu bugungilik xursandchiligiga sabab bo'lgan Zarqand Ketrin jamoasiga kattadan katta rahmat. Biz hozir mana shunaqa chiroyli joylarda bolajonlarni mehmon qilishlikka Alloh taolo bizni sababchi qildi. Aslida bu xursandchilikni sababchisi bir opamiz bo'lishlari kerak edi. Xudo xohlasa yana davom qilsin. Biz o'sha niyatda kelgan edik. Zarqand Ketrin jamoasi, Zarqand Ketrin jamoasi. Bu bolajonlarda hozir hamma shu nimalarini, to'lovlarni qilib chiqib ketibdilar. Shunaqa insonlar bor, qarang. Nima bo'lsaki olib ketaylik, oxiratga olib ketaylik deb harakat qilishadi. Shuncha bolalarni xursandchiligiga kim sabab bo'lgan bo'lsa, kim bu bolajonlarni taomlantirgan bo'lsa, bu onalarni Alloh taolo jannatda taomlantirsin. Bu dunyo, u dunyo Alloh taolo xursand qilib qo'ysin. Xursand bo'ldilaringizmi? Mazza qildik-a? Men ham o'ynab yubordim, men sizlar bilan birga. Xudo xolasa endi bir katta to'y qilamiz. Bu bolajonlarni bir 50 nafariga inshaalloh niyat qilib turibmiz. Shunaqa otasiz mehrga muhtoj bolajonlarimiz to'ylari bo'lmagan, bir qanchalarini uylari yo'q. Xudodan so'raylik, harakat qilaylik, duo qilaylik. Bitta shular uyli bo'lsin, bu bolajonlar xursand bo'lsin deganlar. Kuchingiz bo'lsa bitta like bosib qo'ying. Boshqa ko'p gapirmaymiz. Kuchingiz bo'lsa bitta like bosib qo'ying. Shular uyli bo'lib, bular xursand bo'lsin, to'ylari bo'lsin, shularda xizmat qilaman deganlar kuchi borlar bitta like bosib qo'yadi. Sog' bo'linglar. Ketamizmi endi? Bular hammalarini o'z uylariga Xudo xolasa yetkazib qo'yamiz, ha? Xursandmisizlar ish qilib? Onajon endi duo qilib berasiz. Bizga keyin yana qaytamiz, ha? Qalay ekan shashliklari? Zo'rmi? Zo'r mehmon qilib qo'yishda. Bu hozir yangi ochilgan joy ekan. Biz yaxshi narsalarga ilinishimiz kerak. To'g'risi go'shtlarni ham o'zlari so'yib, ovqatlarni hamma nimalarni shunaqa chiroyli holatda tashkillab o'zlari bular tayyorlashar ekan. Xudo rozi bo'lsin. Biz o'zimiz ham maza qildik hozir. Ha, onajon, bitta chiroyli holatda mehmon qilishdi. Bir duo qilsangiz. Shu himmat qilgan, xizmat qilgan hammani. Alhamdulillah robbil alamin. Allohim o'zingga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Parvardigorim Allohim bizni shunaqa shirin taomlar bilan taomlantirgan shu oshxonamizni katta kichik tashkilotchilariga Hamisha tan jonlari sog' bo'lsin, ishlarini omadini bersin, hamisha tanajonlari sog' bo'lsin. Shu nimalarga bosh qosh bo'lib yurgan Marg'ilon Saxovatini bolalari boshchiligida Azamjon, qolaversa shu jamoadagi barcha bolalarimizni ham tan jonlari sog' bo'lsin, ikki dunyo saodatlarni bersin. Alhamdulillah robbil alamin. Allohu akbar. Sog' bo'linglar, xush kelibsizlar. Rahmat, Azamjon. Ha, sog' bo'linglar. Ay, mashalloh. Mana bunda, ha, to'g'risi, xursandchiligiga hech nimani tenglashtirmaymiz. Bugun bir nechta oila bolajonlarni, onajonlarni, ha, xursandchiligiga sabab bo'lgan, bularga xizmat qilgan hammalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Ha, bolajonlarimiz bugun qayerda mehmon bo'lishdi? Ha, Kirgilida yangi ochilgan, ha, Marmet kafesi. Ha, manzilni aytib o'taylik. Ilinamiz, shunaqa zo'r taomlar tayyorlashar ekan. Go'shtlarni o'zlari so'yib, shashliklari deysizmi, ovqatlarimi, bir oilaviy kelsangiz ham shunaqa chiroyli bir atmosferalar qilib qo'yishibdi. Albatta manzil so'raydiganlar bo'ladi. Eski nomi Dvorец, hozirda, ha, yangi ismi Do'stlik uyi yonida joylashgan, ha, Marmet kafesi, shunaqamidi? Biz to'g'risi, qalay bo'ldi? Zo'r ekan, ovqatlari ham zo'r ekan, a? Mazza qildik, a? Hammani oilaviy taklif qilib qolamiz. Kelinglar, mazza qilib bola chaqalaringiz bilan o'tirib mehmon bo'lib ketinglar. Hech ozgina madaniy hordiq ham qilishimiz kerak, ozgina dam ham berishimiz kerak ekan. Mana bolajonlarimiz hammalari xursand, chiroyli holatda qaytyapmiz. Ketdikmi? Ketdik. Rahmat hammalaringizga, sog' bo'linglar. Ketdik. Yuringlar.